Barchaga salom akalar, sizlar bilan birgalikda man mashhur Crystal Gaming. Do'stlar, bugungi videomizda biz Bedwars o'ynaymiz. Ya'ni bugun Bedwarsni maza qilib o'ynaymiz. Sizlarni ham bu videoni ko'rishingiz uchun ataylab video запись qilishni boshladim. Ya'ni do'stlar, mana hozir man sizlarga kanalimni ko'rsatib o'taman. Mana do'stlar, kanalimizni ko'ryapsizlar o'zinglar. 126 ta dona obunachi, 20 ta активный video bilan. Lekin bitta narsaga hayronman. 3400 ta video, 3400 ta ming obunachidan ko'rishgan, lekin bittasi ham obuna bosmagan. Layklari ham 34-35 ta. Do'stlar, iltimos, shu narsani to'g'irlaylik. Mana 1000 ta bo'lsa ham, хотя бы 739 ta odam ko'rgan. Mana ko'ryapsizlar o'zinglar, 237. Do'stlar, obunachi, iltimos sizlardan. Shu ko'rgan videolarga layk bosib, obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos sizlardan. Shuni so'rab qolgan bo'lardik. Qani, ketdik. Qulog'ini qarasan. Komandada bo'lsa shu molning nimasi qil. Sei muito bem dessa mina, essa noite já conhece. Sei muito bem dessa mina, essa noite já conhece. Ela pode 17, pode. Ay, Saha Kuzayin Fiudega o'xshaydi. Qo'ysangda desizchi, meni uyatyapsiz. Hech kim ovoz kelmayapti. Ta bo'ldi, kimgadir yoqildi. Zo'r, bolalar. Sariqlar ikkita qoldi. Ular bot. Ularni ham yo'q qilsak, hozir bizga keladi 100%. Ataka bizga bo'ladi. Kimdir chiqib ketdi. Rejoin qilib yuborasiz, bro. Kirdingsanmi? Bo'ldi do'stlar, qaranglar, bizda hozir eng kuchli ikkita jamoa bor. Yo'q, mana shu uchta yashil turibdi. Shu yashillarni yo'q qilishimiz kerak. Yuringlar, uchalamiz shuni qilaylik, chunki ular juda PvPda kuchli ekan. Bo'ldi bu. Ketdi. Hozir ular изумруд yig'ib bizaga hujum qilishimiz mumkin. Lekin Akbar xursand qilding, vaqtida yeb qolding o'zing ham. Qizillar изумруд yig'ib yurishibdi. Ketdi, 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 ketdi. Изумруд yig'ib yurishibdi. Изумруд yig'ayotgan paytda o'ldirib yuborishimiz kerak. Temir qilich ekan, temir qilich qayerdasanlar? O, yaxshi. Ey, to'xta, to'xta, to'xta. O, bittasini olib ketaman. Kim bor? Bale, nima qilyapsizlar? Kelar, kelar bu yerda mana qizil. Ha, bo'ldi, bo'ldi, qochish kerak. Yo'q, men уже salkam jonni yeb bo'ldim-da, to'g'risi. Ikki ot, ikki ot, ikki ot, ikki ot. Akbar, bo'la qol, bo'la qol, bo'la qol. Mashina yo'q qilsak bo'ldi. Bu yoq bizaniki. G'alaba bizaniki. Iflos tepaga chiqib qoldi. Tepaga kimdir qursin. O, zo'r, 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 zo'r. I. To'xta, to'xta, bu ovoz qanday edi? Yaxshi, yaxshi, yaxshi qo'shsinlar. Men tez-tez o'zimga qilich olib olmasam, yog'och qilich o'ldirish qiyin bo'ladi. Ana joni kammi qizilda? Kelgan tomonga bizga. Joni слишком kam. Yo'q, bildik, uni oldiga chiqib olish kerak asosiy narsamiz, bizni maqsad shu. Yog'och tarafga tramvay, Akbar. Uy. Nima qilsin o'zi? Men shunchaki zerikkandan tepaga chiqib. O, bitta sariq. To'xtanglar, bitta sariq qizildan o'ldirdi. Давайте uchalamiz, bazamizni kuchayib o'tiramiz. Изумруд larni yig'ib. Давай, давай. Faqat i давай изумруд tashish kerak hozir. Изумруд yig'sak, ikkita anu minus bo'ldim. To'xtang, to'xtang. Oh, sariqlar kuchli, kuchli. Man buni o'lsam ham mana shuni yo'q qilib ketaman. Bitta qizil qoldi, to'g'risi. Yashillardan ham bitta bazasini ichida yuribdi. Ha, bular yopibdi. Вообще kuchayib olishibdi-yu. Kallasiga oyog'im kallang, kallang, kallang. O'laman hozir. O'laman, o'laman, mishkab qayt, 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 qayt. Zo'r. Zo'r. O'zim bilan bittasini olib ketdim. Tepadan kiramiz. Bitta yashil minus, bittasi bazasini ichida o'tiribdi. I, mana ekan. Mana bu yerda ochiq yo'l bormi? Kallangni oyog'im san. Tiniq qilib yo'l qilib qurib qo'yishibdi. Bro, qarang, ikkita sariqni o'ldiraylik. Day, yutamiz. Akbar, ne ovoz chiqmayapti? Ikkita sariq qoldi, bo'ldi. Ikkita sariq bilan bitta yashil. I, to'xtang. O'ldi. Man va man jang qilishga usta emasman, lekin mayli. Qo'ldan kelgancha barcha изумруд larni olamiz va suramiz. Osh, tez, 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 tez olishimiz kerak. Ko'zingiz ochlik qilib ko'p изумруд yig'moqchi bo'lgansiz va o'lib qolgansiz. Manda ajoyib g'oya. Temir qilich olaman. Sizlar mani ko'ryapsizlarmi? Kim ko'ryapti man? Suvda mikrofoningizni yoqmaysizmi? Man ko'ryapman. Yo, sizligingizni bildim. Anavi qiling, tab ni bosib yuboring, sizni suvda ko'rinarmikan? Cho'tda chakakchasi o'chib qoldi bu bola. Ha. Ha, da, tushundim man. Chatdan u chiqib ketgan, shu qaytarish kerak-da. Do'stlar, ko'ryapsizlar o'zinglar. Qiyin vaziyatlar kelyapti bizada. Man barcha sariqlar bilan voy kimdir zaifga tashlayapti. Shu payt ham tashlaydimi? Tushundim. Bu akkauntidan so'rayotgan bo'lsa kerak-da. Ha, yo'q, bo'ldi, tushundim. O'zlari-yu. Saku. O'ynaymiz, Saku как раз keldi. Bizlar bilan как раз anaqa uchun kerak bo'ladi. Men ketdim. Hamma sariqlarni yo'q qilaman. Kim? Chiqib ketdim. Chiqib ketdimish. Ha. Bitta qoldi sariq mana bu yerda, uy bazasida bitta qoldi. Kallasi oyog'im o'zi qurib qo'ygan yo'liga tushdim. Ey, tushib ketdim. Barchasini tushirib oladi hozir. Men esa kravatni tez o'layman, iltimos, tegmanglar, tegmanglar. Kravatni ochib oldim, kravatni ochib oldim, iltimos. Sindirdim. Sindirdim, sindirdim. Kravat minus, kravat minus bilan o'ldiringlar, o'ldiringlar. Tiqilib qoldi, tiqilib qoldi, tiqilgan paytda. Urib tashlaylik, joni kam, joni kam. Ey, sheriging joni kam, 3, 3 jon, ey, tushib ketdi. Yetdik va. Tachkam. San yo, sanmiding urushayotgan mani yonimda? Shu palchka нормальный de. Bo'ldi, ketsam minus. Cho'tki. Изумруд bitta bor. Cho'tki, cho'tki, cho'tki. Ketdi. Endi esa nima qilamiz bilasizlarmi? Endi bizga anu to'rimizdek jamoa bo'ladi-yu. Shu jamoa yo'q qilish kerak. To'rimizdek jamoa yo'qmi bizga? Oh, qaysidir ahmoq biz ham ba'zidan yaqinda ketmagan ekan. Bo'pti, barcha pullarni solib qo'yaman, ketdi bolalar. Nima qilamiz? Keyingi jamoa. Keyingi jamoa. Qizillar oson yopilib ketdi. Qaranglar, ikkita jamoa qolibdi. Shu ikkita jamoani yo'q qilsak bo'ldi, qutuldik. Asosan, seri bilan yashillar qolibdi. Ketdi. Bitta blok qo'yib qo'yaylik. Ketdi. Voy, what? Nima ichding? Siylamidi bu? Olmos. Islombek, привет. Давай, aniq qilaylik, yashillarni qaysi biri birinchi eng yaqin ko'ringanini yo'q qilaylik. Yashil, yashil. Давай, yashil bo'lsa. Ikki bo'linamizmi? Kimdir yashil, kimdir serigi. Qilsak, baravar qilsak yutamiz. Ikki bo'lmasak yutib qo'yasan. Yur bu yoqqa, yashildan bu yoqqa o'tamiz. Akbar sariq bosasiga, sariq tarafdan yashilga o'tamiz biz. Men yashilga to'g'ri bostiryapman. Sen u yoqdan, biz bu yoqdan, давай. Faqat ehtiyot bo'lamiz. Ko'r ekan. Kim ko'rdi? Ko'rdingmi Akbar? Bu cheaterligini. Bu cheater, bu otolmayapti fireballni, sen ko'rmading. Ey, Islombekni aldab qo'yishdi. Ishongin. Ten top keling, iltimos. Islombek, ten top keling. Ishongin. Bu sariq bazasiga, sariq bazasiga keldi bu Akbar. Uy, kallasiga oyoq. Uy, chichib qo'ydi. Sariq bazasiga keldi bu. Bu sariq bazasiga keldi, xullas. Mana o'ldi, o'ldi, o'ldi. Давай, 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 давай. Mana sariq bazasiga keldi Akbar, xullas. Voy, nima tent qo'yasan? Afsus, afsus. Sariq, to'xta, seriya ham yopilib ketdi. Yashildan yopsak bo'ldi. Agar qo'limizdan kelsa. Kimdir nimadir foydali narsa qilib qo'ydi menimcha. Menda bitta fireball ham bor. Fireball solib qo'yamiz. Ketdik. Davay, hujumga o'tamiz. Bu Islombek anaqa qilyapti-da, ko'rmadingiz ham. Bordi, anu sariqlan kiradi, hali ham bor deb o'yladi. Bitta anu yopish, anu qilsa, yashil keldi, basamizga yashil keldi. Yashil keldi, iltimos, iltimos, qani? Uy, 5 ta jon. Bo'ldi, ketdi. Bo'ldimi? Ha? Qoldi. 4 ta olmasligim kerak. Yashillanib anaqa kiratni ochuvmi hali ham? Yo'q, yashillar, yurlaring bitta yashil qoldi. Bizga qarshi. Ketdi, bu yoq bilan boraylik bu safar, davay. Yashillar hammasi tirik-yu. Shu, yo'q, bu hali kravati buzilmagan bo'lsa tirik bo'laveradi. Tepada ekan. Bu yoqdan, yondan, yondan mana. Uy, kallasiga oyog'im. Qilichim olib. Davay, qarashvor, qarashvor, Akbar, 3 ta jon, 3 minus. Ha ha ha. Yaxshi tushmabsan. Bo'la, fireball to'l yotib. Sindirdim. Sindirdim? Cho'tki. Cho'tki. Endi sanlamaganlar. Cho'tki. Cho'tki, cho'tki, cho'tki. Men ketdim. Kratimiz sinmagan edi-ya bizaniki. Ha, bizaniki sinmagan. Mana hozir bu narsa sotyapti, tez narsa sotayotgan payt urib tashlayman, urib tashlayman. 10 ta jon, 10 ta jon, 10 ta jon, 10 ta jon yomon tipirchilayapti lekin to'g'risi. Ana YouTube'da men ko'rgan minus. Bo'ldi. Yana ikkitasi bormi? Yana ikkitasi sariq bazasida bo'lsa kerak. Davay, bolalar. Bosdi. Yo'q qilaylik shu ikkitasini. Yutamiz keyin. Yo'q, yana ikkitasi qani degan savollar bor. Bizani bazada emas. Shunga qaranglar, kim bor bazada? Men borman. Yaxshi, bazada qolib tursan.